Alloh taolo albatta biz ularga buyuk azobdan oldin yaqin azobni tottiramiz. Shoyatki qaytsalar dedi. Sajda surasi 21-oyat. Oxiratda katta jarimaga qolmasligingizdan bu dunyoda kichik sinovlarga sabr qiling. Gunoh ishlarini qilganlar undan keyin tavba qilsalar va iymon keltirsalar, albatta Robbing undan so'ng mag'firat qilguvchi va mehribon zotdir. A'rof surasi 151-oyat. Gunohlaringizga o'rnida tavba qiling. Kimningdir qalbini sindirsangiz uzr aytishga shoshiling, bo'lmasa jarimasini to'lasangiz ham tiklab bo'lmaydigan uqubatni qozonishingiz mumkin.